Bitta gap aytaymi, o'zim tanlagan taom retsepti mazasiga o'zim lol bo'lib o'tiribman. Kartoshkani qaynatib pishgach, tuz solib ezib pyure qilib olamiz. Qirg'ichdan chiqarilgan сыр, mayda to'g'ralgan укроп ni solib aralashtiramiz. Tayyor massamizga dumaloq ko'rinishni beramiz. Xamir uchun iliq suvga tuz, o'simlik yog'i solib aralashtirib, un solib yumshoqqina xamir qorib olamiz. Tayyor bo'lgan xamirni zuvalalarga bo'lib, zuvalalarni 10-15 daqiqa davomida tindirib, ko'rsatilgandek qilib o'rtasiga pyure qilib, chetlarini to'plab bukib olamiz. Foydali eslatma: hech qachon dadiylardan, hojiylardan ularni qodir qilgandan ortig'ini so'ramanglar. Pyureli xamirni yoyib, ko'rsatilgandek qilib quruq tovada ikkala tarafini pishirishni boshlaymiz. Yanada mayin, mazali bo'lishi uchun sariyog'dan suramiz. Ko'rib turganinglardek, u yoq bu yoq tarafini aylantirganinglarda katta bo'lib pishib ketadi. Teshib qo'yishni unutmanglar. Oldimizda Ramazon, iftorligi, saharlik uchun mos keladigan mazali yeguligimiz tayyor bo'ldi. Retsept yoqqan bo'lsa, nodirangizni duo qilishni unutmang.